Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Qudush. Sizlar bilan bugun Casus Parking o'ynaymiz. Mod emas, o'zini original Play Marketdan olingan versiyasi. Tak. Casus Parking o'yini to'g'risi Kavkazdan o'yin ekan. Chotki, vashita zo'r o'yin. Sal anaqa emas, ya'ni vashita bir karta katta degandim. Xullas bu yog'ini o'zingizlar ko'rgan. Men nimadir aytib qo'ymoqchi edim o'zimcha endi men tushuntirib bera olmasam kerak. Lekin o'yin tizda yaxshi. Xo'sh. Bunda Casus Parkingda Class 55 MG ko'pincha kompressor deyishar ekan bunga, lekin bu banan jigarlar. Class banan. Tak. Tuning buni tuning qilamiz, diski va sheta bo'lmaydigan daraja qo'yilgan faralar negadir qora, bu menimcha mana bu narsadan bo'lsa kerak. Ha, mana bunaqa turar ekan o'zi. Ha, qora bo'lsa zo'r bo'lar ekan. Demak, mashinani ham qora qilganimiz yaxshi. Uh, yebat, yaxshi bo'lar ekan. Yo, chotki bo'lar ekan lekin. Diski balon tek tek. Shunaqa bo'lgani yaxshi. Yirik diski. Uh, mashi zo'r de, lekin endi buni rangini, yo'q, diskan rangini oq qilamiz. Uh, endi zo'r. Tak. Balonimiz sal chiqqani, normalni orqasi ham sal ko'tarishga yo'q bo'ladi chotki. Fara qoraligi chotki abisovkasi. O, orqa fara qora qilsak bo'lar ekan. Ta qora qilsak normalni bo'lar bilmadim lekin. Uh. Ya'ni bu yerda oq narsalar hammasi qora qilsak bo'lar ekan u. Chipa chotki. Vashe zo'r bo'lib turibdi lekin. Nimasi o'zgardi? Farqi olaveramiz. Old Abisovkasi qora. Uh, endi zo'r. Endi vashetta kayfarik vashe. Pizdes nahuy, bled. Vashetta chotki. Ruchkalari qora. Tak, uh, blin. Chotki vashe zo'r, vashetta, bля, bля. Ha, понятно. Chotki. Bila mashinani ko'rdim, o'zim ham Rusiyaga bir boshladim. Uh! Bunisi ham chotki. Vashe, chorni banan bo'ldi vashe. Akvoyla. Mash turgan yaxshi. Oldiga qanaqadir nimadir qo'ymoqchi bo'ldi o'zicha. Tom qismi salgina o'zgardi. Yo'q, tom qismi chotki. Yo, yo, kerak emas. Bo'ldi. Start parkovkada ishimiz ozgina, ozgina 1-2 ta parkovka qilamiz. Yaxshi, ovoz chotki. Blin, vashita. Man yorqisini oshirmoqman. To'xtatib turibmiz. Bir litsa degan narsalar yo'q, lekin zo'r atak, shu joy zo'r mashina kayfargoshi. Tak. Sizlar bilmadim u, lekin BMW'ga o'xshab qoldimi? Shuni aytinglar, BMW'ga o'xshab qoldi. Demak, shu tarafi bo'lmas ekan, orqasini bu emas. Mashi zo'r. Shunisi zo'r. Ishonuringlar. Agarda men shundan olib qolsam, agarda olib
haydab kelmoqchi bo'lsam yoki bir sotib olib qo'ysam mashina qilib qo'yaman. Chiqdi banan, Redmi'de turgan bo'lsa, Redmi'ga qo'shildi shu banan deb, mana shu qo'shildi. Parkingda turamiz. O Nexia birmi? Nima ko'rganman deb sizlarga prosta reaksiya bilan ko'rsatish kerak. Nexia 1. Nexia 3 ham bo'lsa kerak bo'lsa o'tdi. Shu daromad O'zbekistonga yoshi. Mana Nexia 3. Chiqdi Nexia 3. Bosib ko'ramiz ana. Parking 10.000 beradi endi bu. 10.000 beradi, lekin lozim emas. Men bosib turmoqchiman mashinani. Uy, blin, vashcheta. Oy, bile çok iyi tutkendi. Bunlar kuzge nemadır buldu oz. Vashi, jollanib ketdi-ku. Klapan açırıp gitti bence. Ot kesse bular mı yoktu bize? Tak. Yakşı. Garaj. Start. Svobodny rejim. Rangyo rejim. Unisa lobby. Tak. Mashinalarni ozaytirib qo'yaveramiz. 1 2 3 4. Finish topishimiz kerak endi. Mashinaga zo'r qo'yaman. Mashinaga zo'r. O'yin mashinam prost. Mashinaga qiziqadiganlar uchun zo'r o'yin lekin. İlk oldu şunaka zor ekan mashinani. Shunaqa qo'ysanglar dahshat bo'ladi. Kecha chiqdi, videoni ko'rdim men. 55 MG ga qiziqib ko'rdim. Bitta chiqdi shu bananni. Mashina o'z ekan. Man drift qilolmayman tak. Pravilna fizika drift. Ha, bu yerda drift bor ekan. Qilolmasam kerak. Buna kuzu açacağız Zanova. Ben vahşi etem mazakım yalan bu güzel ya. Ben vahşi etem. Kötaramız biraz kötarız ya bir mazaklardı torum. Vashchi ta, vashchi prikol ne bo'ldi lekin. Yaxshi, bir ko'ramiz de. Oy. Bля, vashchi ta, nihuya, bля. Hasan yetişmeyi durgan miyiz? Yiban otluyor. Yemin. Finish top ilik maydı. Drift mod uçuramız. Ben kolumdan kimi driftmiş. Finish kaptayım da bu. Bile normal mi yok bile normal mi? Biz 60'ı çıkmış çıkarmış etti.
Men fakat drag racing yaxshi ekanman. To'g'ri u yog'i burilishlarga vashcha. Bilmadim, menda mashina yo'q bo'lganda. Mashina bo'lsa ku vashcha haydar ekanman, lekin shunaqa urib. Lekin hayotda mashina rulga o'tirsam vashcha anaqa erkalik qilib o'zimcha bagatim yo'q menga, lekin normal yuraman. Chunki puling chiqqan, o'yinda puling chiqmagan. İyiyim vahşi yeter. Pro şi. Tak, bottan çıkan botta buruluştan zıza vahşi. Tak, swobodny rejim. Tak, fizika trafik. Endi botta bosib ko'rsa bo'ladi. Uf. Bali ashyoq mi deshu? Chota botta mashina bo'ladi. Ana endi bossa bo'ladi. Aytman nima deyalar? Tashlashdi. Burilishing bo'lmasin bo'tta burilish. Burilish. Oh, qana ketdi. Yüz. Taşşala bazı hızı. Taşşala. Oh bilet. Oh. 160. 70. 180. Zor ekan. Gap yo'q. Chotki. Mayli, shu joyda video tugatamiz. Mashinalar, qanaqa mashinalar bor ekan ko'ramiz. Bu yerda bizda 10 ming pul bor. Mana banan, haqiqiy banan, haqiqiy banan. Chek 38 bor ekan, gellik bor ekan. Narxlari 60 ming, ya'ni 6 ta parkovka qilganingizda bitta chiqadi. Oo. Mana bizni Mers. Buni ham video qilaramiz, ko'ramiz. Buni prosmotrlar normalni bo'lsa qilaveramiz. Aynan shu videoni. Gellik qaranglar. Da, gellik. 07 gellik versiyasi o'zi ham. Vashshi. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.